O'rtoqlar, hammalarga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, bolalar, charchamayapsizlarmi? Bolalar, Javohir bom har doimgidek kanalimda. Javohir aka, nima qilamiz bugun? Bir yangilik qilmaymiz. Короче, bolalar, sizlarga yangilik yomon. Har qanaqa nima so'rab, уже urushlardan asab buzilganlar uchun, bolalar, xullas, prank jinnisini qilamiz. Nekt qarang, Nigora. Seksi. Yana yetmaganiga bir prank Nikam bor. Nikam bir xil titullargacha bolalar. Titullargacha, Nigora bir xil. bo'ladi. Hozir qiz bola akkauntdan prank qilamiz, lekin undan oldin. Kimga o'xshatasiz mana shu rasmni? Bunaqa ingliz tili o'qituvchilarim bo'lardi. Просто ingliz tili o'qituvchi emas. Kino yoshligimda ingliz tili o'qituvchi bilan kino oldik. Сразу boshlaymiz, bolalar. Yigiti bor, Videoni вообще qiziq qilamiz. Hozir вообще mana shu chiqqan друзья mda kim bo'lsa, hammasini ishontirishga harakat qilamiz. Просто undan oldin bitta layk bosib, xuddi mana shunaqa pranklar yoqadigan bo'lsa agar sizlarga, keyingi safar qolgan youtuber qizlarni ham nomidan prank qilishga harakat qilamiz. Хайпожор miz biz уже, bolalar. Hamma qizlar хайп qilib, qizlar уже bolalar bilan urush zerikdi, biz endi qizlar bilan urushmoqchimiz. Qizlar orasida. O'shaning uchun bola layklarni bosinglar, ketdi. Javohir aka, prankka siz ustasiz, men faqat sizga gap o'rgatib turaman. Kimga? Man Tursiyada kim bor? Tanig'inglar bormi kim? Kim bo'lsa, hozir anaqa qilamiz. Onlayn TikTok Ali, Noni. Mana Sunnat akani ko'rdim. Sunnat aka. Sunnat kim bu? Mana Ko'koy. Ko'koy, Ko'koy. Anovmi? Yer yuzidagi baklarni men sizlarga topib beraman. Nega tushun mazza qiladi, yaxshimi? 100 tali siz bilmagan eng isqirt bak. O'shalar mana. Xuddi o'shalar 82 kolleksiya. Bir chaqirib ko'ringchi, chaqirib ko'ringchi. To'xta, to'xta, hozir chaqiramiz. Gapirmaymiz, o'qim. Kirgandan bilinmasin, bilinmasin. Qo'shnilar. Hali sizga necha? Hali mana. Bo'ladi. 100 yonda yo'q deysiz ekan. Bormisizmi? Nima deyaptilar? Bering, man aniq qilib turaman, давай. Siz menga aytyapsiz. Siz, давай. To'xtang, to'xtang. Друзья mda qiz bola yo'q edi-ku, deyapti. Tushunmadim. 100 yonda yo'q deysiz ekan deyman. Друзья mda yo'q edi shekilli, Qanday paydo deyapti. bo'lib qoldingiz? Yo'q, Qanday bu paydo bo'lib akkauntni qoldingiz? Yo'q, bu akkauntni oldingizmi? Deyapti. Ani o'zimisiz, Nigorani o'zi? Nigoran o'zimisiz, deyapti. A, titullarimga. Biza titullargacha o'xshatganmiz. Titulimga qarang-da. Yo'q, ey, deyapti. Nimaga? Voy, men sizni qancha kutdim. Yo'q, ey, nimaga deyaptilar? Sochlaringiz yosh qoldi. Bola, Qachon berdi? hozir yozib Ko'koyni bo'shantiraman. Qachon berdi titul sizga, deyapti. Oy, oy. Kulot, kulot. Paxta qo'yyapsiz. Paxta, paxta deyapti. Paxta qo'yaverdi, deyapti. Paxta qo'yyaptimi? Erib ketaman. Erib ketaman, deyapti. Ay. Xafa qilyapsiz. Ha, nimaga xafa qilaman? Qachon akkauntni oldingiz? Nimaga xafa qilaman? Shu akkauntni oldingiz, Yo'q deyapti. deysizlar. Kim более без микро. Тем более без Ovozingizni mikro, deyapti. bilaman. Ovozingizni Nimaga bilaman, mikro deyapti. yo'q? Mikro yoqing, deyapti. Mikro yoqing, deyapti. Men друзья, iya, bu kech, mana kech bilan. Boshiga uxlayapti nechi, boshiga uxlayapti nechi. Mushugingizni nima aloqasi bor? Mushugingizni nima aloqasi bor, deyapti. O'zi yopib turibdimi? Bezovta qolyapman, dedi. Qarang. Mushuga bo'rida bu ses. Mushugingizga yetib. Qaysi seschi? Mushugingiz o'rnida bo'lsam, falokat bo'lib ketadi. Falokat bo'lib ketadi, deyapti. Eshitilyapti, eshitilyapti. Mushugingiz o'rnida bo'lsam falokat bo'lib ketadi, deyapti. Nigor, mikrofon yo'qinchi. Mikrofon so'rayapti. Voy. Siz o'zi falokat. Voy, unaqa dema, qachonda ko'rmagan. So'ng qizlar birga Kirib chiqaring. Qizlar bilan yurmaydigan bolaman, Hozir deyapti. mikrofonni yoqamiz. Sekin, sekin, sekin. Men o'xshata olmayman lekin, men o'xshata olmayman. Odob, agar vaqtingiz bo'lsa, konfet Odam olamiz. uxlayotganda chatirib yoqaman. Ovozga nima? Ovozga nima qildi? Jonga nechi? Voy, jonga nechi? Qattasi deyapti, qattasi deyapti. Laka. Да, Да, deyapti. Сразу. Сразу. Bola, laykli bosinglar, lekin bunaqa prank hali bo'lmagan. Voy, yarim kechasi. Без прогон. Uzoqmi, yaqinmi? Вообще-то без прогон. Uzoqmi, yaqinmi, вообще farqi yo'q. Ko'koy ol bo'shang, bu bola ol ko'koyni drashт qilib yuboraman. Kelasini yana. Mikrofon yoqqaningizni zo'r ketasiz. Mikrofon yoqqaningizda anaqa zo'r bo'lib ketasiz deyapti. Uxlab qoldingizmi? Bo'shantirish xizmati bor. Jag'i jog'i 24 ga 7 men buni tegadigan narsalar bo'ladi. Как раз deyapti. Siz ayting, men boraman deyapti. Qarang, anaqa sovuqda anaqa bo'lib qolganding. Faqat hech kim bilmasin. Faqat hech kim bilmasin deyapti. Hamma bildi o'zi sen yo'qirligingni, hamma bildi. Ha, men sen bola. Hamma bildi sen yo'qirligingni. Sharmanda bo'lamiz. Ay, yo'q. Birovga bildiradigan yoshda emasmiz u. Birovga bildiradigan yoshda emasmiz u. Oppa. Emijimada. Nima qilmoqchi endi bu? Hozir endi bu xayolda hozir voy bekor deylashtirdim borib kecha bo'ladi dangir dungir deyashi. Nigora bu videoni xafa bo'lib, просто hozir hammasi shahdan chiqqan bilib menga похуй, короче. Anchaga qochib ketaman video chiqquncha. Voy jo'rab kvartira olamiz deyapti. Eshitdingmi yo'qmi? Eshitdingiz, siz eshitdingmi yozaman, yozadim. Kvartira olamiz. Ha, kvartira. Faqat ikkalamizmi? Faqat ikkalamizgami? Nima deysiz? Basnisa yo'q. Nima degan? Gasnisa bor. Ha. Gasnisa deb qo'yibman. Gasnisa. Nimaga? Ha? Nimaga? Bo'ladi. Ganisa bo'ldi endi. Shuncha tushunmadim. Ga, гостиница. Ha, гостиница. Гостиница nima qilasiz? Гостиница nima qilasiz deyapti. Kvartira bor. Kvartira Siz bor. lokatsiya tashlab qo'yaman. Iya, lokatsiya tashlayman deyapti. Ha, гостиница. Farqi. Hozir qayerdasiz? Данный время. Hozir qayerdasiz deyapti. Конечно. Bu xayoldan ikki rest urdim. Nigor demoqchi edi endi. Bemalol. Гостиница shart emas deyapti. O'zimiz kvartira bor deyapti. Pivachalarni ko'tarib. Oo, pivochalarni ko'tarib yotamiz deyapti. Ha, hozir Toshkentdaman. Maksim Gorkiy tomonda. Yo'q, ya, qanaqa алкаш, piva ichgan odam алкаш bo'libdi-yu, bu. Редко, редко. Mana bunaqa xursandchilik bo'lgan. Ichmaysizmi? Oo. Gazsiz-ku. Gazsiz deyapti. Mana shu gazsiz deyapti. Bunaqa deb o'ylamagandim, lekin Bunaqa deb o'ylamagandim deyapti. Sizni sal шустрый roq deb o'ylagandim. Jon, Nima gapirmayapsiz? Jon. Ovozingiz eshitilmayapti ekan. jon, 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 ne? Jon. Peshonga tepa. Yo, bo'ldi. Ishoning. Hech kim bilmaydi. O'zingiz ham bilmay qolasiz. Ertasi kuni esingizdan chiqib qoladi. Hech kim bilmaydi deyapti. Ertasi kuni o'zingiz ham esingizdan chiqadi deyapti. Hozir давай keling deb turmak, keling tur. Hammasi aksida borchi mana. Gapirmaydi. Sergeliga jo'nataveramiz bir Toshkentni bir burchagiga. U qayerda ekan o'zi? Anaqa Maksim Gorkiy tomonga dog'di. Yo'q demanda. Yo'q, o'sha odam. Qo'ysiz. Ha, Telegram nechga so'rayapti? Shaxsiy gaplarni bu yerda emas, Telegramda. Shaxs. Zo'r ketadi. Nomerim bersam. Jo'nataveramiz, agasiga. Bo'ladimi? Bo'ladi dog'di. Ba'zi bitta telefon yo'lkamga Ha? Yo'lkamga bitta o'zim borib, kartamga bir 500 ming tashlab yuboraylikmi? Qiz bola karta kerak-da. Qiz bola karta. Bo'lgan temalarni Adminimga UC admin. Shu yerda gaplashamiz. Qiz boryapti yo'qda. Siz tanimasa kerak. Anaqa Men tan Johir. Familiyam bilmaydi baribir. Johirlarni ishlagan Bir soat ichida ko'rishib yuborsa kerak. Tushga ham kirgan, bu bor 5 ga bilan rashk qilib. Yarim soatda ko'rishaylik deyapti. Siz ham ungacha sizda ham yetarli vaqt bo'ladi, bemalol tayyorlab olasiz. Ruhiy tomonlama. Nigor indamay nima chiqib buncha yozyapmiz. Ha? Bilmadim. Siz javob berasiz. Siz yozasiz. Siz aytdingiz, prank siz kanalingiz qansiz? Yes. Anchaga to'g'ri bu. Nigor mana shu videoga o'tgan bo'lsa xabar yo'q, просто prank. Если что, kanal o'zim mana bemalol shaxga bo'ladi. Kartangizni tashlang deyapti. Qancha bo'lganini aytib qo'ysangiz. Qancha bo'lganini aytsangiz tashlang. Anchonga Anchonga o'kinam hisoblab edi bo'ldi. Pervondan xarajat qilsam. Mana Mark romantika qo'rdi. Nima qilyapti u? Maza qilib aylanib kelamiz bir nima deyapti. Yo'q, uni buni qo'ying. Bu beraman. 600 ming tashlab olsam men ketadigan. Anaqa bermayapsiz. Nimadir bermayapsiz deyapti, tushunmayapti. Nima deyapti? Bilmayman nimadir. Nima deyapti? Takrorlanamiz. Kechki tomon. Chala bu bola Kim ertaga Nigorni ko'rib Hali qolsam, soat kimyo ming osgan 12. tashlab o'tirmasin. Hali bir ham bo'lgani yo'q. Yo, hozir oqtarib topib ertaga uyiga bormas. Nigor Toshkentda. Aylanadigan joylar bor, aylanaylik deyapti. Hali endi bir bo'ldi deyapti. Ko'rishlar tagoy. Hech kim Hali eng qimmat chiqadigan nima edi? Ozgina aylanamiz. Bila bilami? Qaytamiz chunki потому что ko'cha sovuq. Ertaga kelamiz. Hachu deb yozing, hachu. Hachu deb. Bularga Ya, kiramizmi deb qo'ydim. Bular hachu deganmi? Diskoteka qilamiz. Undan keyin Kiramiz o'zimiz deb qo'ydimi? maza qilib ozgina aylanib, детский kayf qilib, Qani? сразу qaytamiz. Ozgina aylanib, Tushgan, detski suv kayf tushgan, qilib o'zimiz keyin Qancha? sразу qaytamiz deyapti uyga. Omon uchun mikrofon yoqqaningizni. Mikrofon yo'q deyapti. Ha, shuni aytyapman. Narsa parsa chaqa chiqib kelib qo'yamiz. O, piva bilan и boshqa narsa вообще zo'r ketadi, ishoning. Ey, o'ytan narsa aytib qo'y. Xona. Boqib. Men javob beraman, aytib kameraga. Ayting. Ming bor uzr bolalar, kimga qanaqa prank bo'layotgan bo'lsa, hozir to'xtang. Nimadir. Bo'ldi, qolgan shaq yozadi. Anaqa qilsinchi, bitta gol o'xshatib bering. O'xshatdik-ku, odam uxlayapti, chiqaman tashqariga deng. Yozing. Ishoning, lekin bitta bo'lgandan keyin ketolmay qolasiz mendan. Endi bo'lyapti, bo'shavoradi hozir. Bitta bo'lgandan keyin ular ketolmay qoladi, tuzda deyapti. Nima Ketolmay qolasiz mendan, bitta ko'rsa ketolmay qolasiz. Dalba bilan 5ga 1. Qo'y 5ga 1 kallam. Qanaqa nima gapiryapsiz? Nima gapmas deyapti. Shunaqa. Ha, ignormi? Xafa bo'ldingizmi? Yo'q, mana bo'shavoradi hozir. Ha, конечно, aytyapman, bitta bo'lib butun umrga yetasiz. Ketolmay qolasiz. Xolasangiz ham ketolmaysiz yonimdan. Bitta bo'lib butun umrga yetib xolasam ketolmaysiz. Bitta g'irt virtual ekan u. Kichkina ko'koy yomon sho'xda. Kichkina ko'koy yomon sho'xda deydi. Deb bilan dalboyib. Adam zapanni tarqataveradi. Ha? Oldin ko'rsating, keyin boraman deb ha? Ha? Oldin ko'rsating, keyin boraman deb ha? Urushmaganmiz, urushmasak Yo'q, tarqataveradi. Ha, hozir kerak bo'lsa, aytyapman, o'shanga zo'r yechim topdim. Bitta kvartira olamiz. Kvartira olamiz deyapti. Amin, ko'chada uy, o'zingizni uyingiz yo'qmi? Ko'chada ham yashayapsizmi, ne? Yo'q, to'xtang. Uyingiz yo'qmi, ko'chada yashayapsizmi, ne? Va er xotin. Er xotin dedi, долбоёб, er xotin qoldi. И, конечно, hech kim bilmaydi. Voy, jonim erkalanishlar. Jonim, uy, jonim erkalanishlarda deydi bu amingaski. Ovozni eshitmasalar ham yo'q qilaver ekan. Man dali ko't ekan bu. Onasiz, adasi. Adasi deysiz, xolos, dadasi deysiz. Конечно, любой narsasi deysiz. Yamingaski. Man chidolmayman. 25 kilo tota. Mana bola hozir nimadir qilyapti, chiqib chiqib chiqib. Chalab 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 qilyapti. Soat salkam 1 bo'lyapti, lekin. Nimadir qilaylik. Soat 1 bo'lyapti, lekin nimadir qilaylik deyapti. Yo'q, bu O'zi erkak kishi shunaqa-yu, soat 12 dan keyin g'alati erkak bo'lib qoladi. Erkak kishi soat 12 dan keyin g'alati erkak bo'lib qoladi deyapti. Nima degani u? Bilmadim. Odobli bola bo'ladi. Kechga yomon bola bo'lib qoladi. Kunduzi kuni odobli bola bo'lar ekan, kechga yomon bola bo'lar ekan. Ko't ekan u. Ko'koyni mana bola, sizlar tanigan ko'koyni asl bashasini ko'rishinglar mumkin. Bering Telegram. Bering Telegram deyapti. Yandex surasi g'izillab kelasiz. Yandex surasi qizlab keladi. Yandexga pulim yo'q deydi. Hech kim bezovta qilmaydi. Kvartira bor. Adasi deymi? Jon. Kvartira bor, nima g'am bor? Ko't ekanmi? Sesay xotam, omon nima itarada aytib qo'y. Yigit ham bola aytib qo'y. Chiqarib yubormadimi? Joyida tashlab beraman. 1 million joy tashlab beraman deyapti. Yo'q. Bu kecha bo'ladi, anger tungi ko'p puliga bilan bila-bilaga boramiz hozir. Bila-bilaga 1 million eshiga kirgizgan. 1 million nima qilamiz? Bola, chat yozinglar, 1 million nima qilamiz? 5-6. O'zingiz bilib qo'yasiz. Nima Bu qilamiz? pabgerlarni ichida Qaysi karta? Eng krashi o'zimman. Talbi PUBG'lar ichida krashi o'zimman deydi. Skelet паук jalab. 15 kilo jalab. PUBG'lar ichida eng krashi o'zimman deyapti. Zaryadim 10% qolibdi-da. Zaryad 10% qolibdi. Zarga qo'yib oling. Lekin yomon qiyin. A few moments later. Так что bolalar, videoni ko'rib maza qilgan joylaringda sizlarga hozir Buldurib ochib, Buldurib ochib такой bolalar qanaqa tushishini, sir saroyatlarni necha ham ochib o'rgatamiz va UC qanaqa yecha olishadi. Qaranglar bolalar, birinchi bo'lib, masalan, mana to'lov qilayotganlaringda Hisob to'ldirishda. Hisobni to'ldirishga kirasizlar. Ko'p emas, masalan, sizlarga доход qo'yilib 300 ming so'm, 400 ming so'm o'zinglar Lekin to'langlar. pulinglar ortiqcha pul bo'lsin, o'zinglarni pulinglarni yoki bo'lmasa qarzga pul olib tiqmanglar iloji boricha. И keyin mana promokod joyiga shah yoki bum promokodini Qaranglar, mana shaman shaxsiylar, qarang, o'zi bekor qilishni bossak, mana qaranglar. 300 mingga 2000 coin beryapti. Endi makka shah qilib yozsanglar, mana shu shah. Qaranglar. Bitta bossanglar, bang, 400 coin qo'shilyapti. Endi undan keyin bom mana. Bum. Bom qilib yozsanglar, bitta ko'rasizlar ham 400 coin qo'shiladi. Masalan, 200 ming so'mdan 400 ming so'mdan bittasiga shah yozsanglar, bittasiga bom yozib, omadlar sinab ko'rish, qaysi promokodni ko'proq beradi. Keyin hisobni to'ldirasizlar, Hisob hisob to'ldirishib to'ldirasizlar. olsanglar, kod keladi nomerlar, nimalar, karta ulangan nomerlarga hisobni to'ldirib, shoshilmasdan ochasizlar. Keling, hozir mana bunaqa qilaylik, yo bunaqa keyslarni ochmaymiz-da. Siz bilan o'zimizni keyslarimizni omadimizni sinab Ha, ko'ramiz. keyin Javohir bundan ko'proq beramiz, shahda ko'proq beramiz. Ikkalamiz ham keyslarimiz bor. Hozir ko'ramiz. Mana shu yerda. Mana birinchisi mandan boshlaylik, mana mani keysim Bulldropga qo'shilgan. Ну давайте ikkita 10 talik ochamiz, tez-tez ochamiz, ko'ramiz. 1190 ga Da, ochyapsiz. tez ochishni bosamiz, 1190 ga ochyapmiz. Vau, turishimni qarang. Turishingizga voy, yarmini yedirib yubordi. Voy, Shaxta- sizdikini ko'raylikchi. Shaxti shaxti ko't ekan. Endi bom promokodi Javohir. Orqaga qolib ketmadimi? Yo'q, pastda. Ha, mana. Mana bola o'tirib nima og'zim ochiq. Qaranglar. Tez ochish. Ketdi, tez ochish. 1190 ga ber ekan. Bu pulni qaytgan. O, Voy, plyusda. yaxshi, yaxshi. Bu Javohir har doim omadli bo'lgan bolalar. Bolalar, qaranglar. Короче, balansimiz hozir qancha balans bor? 80 ming. Voy. Voy! Voy, 80 ming! Voy jalab, har doim O'zi 79 ming balansimizda bor edi. 97 ming. 97 ming. Xuddi shunaqa qilib bola ko'ringlar, yedirdi, yedirdi и beryapti. O'zinglar omadinglarni sinab ko'ringlar, ortiqcha pul bilan kiringlar, qarz yoki kreditga pul olib anaqa qilmanglar. Gazini bosinglar, ссылка kommentariyada bo'ladi. A few moments later. Qiynayman deyapti man menga. Yomon qiynayman, ishoning deydi. O'sha давай chiqing, chaqirib ikkalamiz chiqaylik, нахуй. Voy, o'zim anani peshida. O'zim aylanib erkalayapti sizni. Ay, shunaqa qilaylik. Qanaqa? Hozir keling, makkaga turib chaqiramiz. Biz chiqamiz. Agar bo'ladi. Tinchlikmi? Yo'q, qiynamay. Asta, спокойно, ishoning, sezmay qolasiz. Voy, asta, спокойно. Спокойно, ohistalik bilan qiynayman. Pastdan kelasizmi? Yoqimli qiynash. Asta, pastdan kelasizmi? Yo'q, нихуя lekin. Pastga o'tib, pastdan Нихуя kulyapman, o'tar shekilli kulyapti. Sen Yo'q. o'zing sezmayapsan. Pastdan kelsa hozir boraman. Nigora, to'g'risi xafa bo'lmaysiz. Просто bu siz Nigora esli qiz, juda yaxshi ko'raman shaxsan men. Yigiti bo'lmaganda variant bo'lishi mumkin. Yo'q. Qanaqa variant? Endi не то situatsiya bo'ldi, pastdan нихуя kelmaydi. Pastdan kelmadi. Juda kamsin. Eng go'zal qiz emasmi? Qarasa, bolalar. Yo'q, qarang, nega pastdan kelmaysiz deb bitta голос o'xshatib bering. Yo'q, Nozlanib, nozlanib. Hozir Erkak kishiga yarashmaydi u pastdan kelish. Erkak kishi yarashmaydi pastdan. Siz erkak kishi emassiz o'zi. Ya. Xafa bo'laman. Pul olaylik. Ha? Pul olaylik. Nima? Pul. Hazil, hazillashdim jon, Hozir to'g'ri. emas, hozir Nimaga? emas. Bir ustida Hazillasht. yaxshi bo'lardi. Mana u kelasini sikib olyapti bular. Ketdik, boraveramiz. Bola bu ko'koyi bilan hozir yuring deganda bo'shantirib qo'yamiz degan kiradi bu bola bilan. Yomon hazilkash ekansiz. Namaz. Bunaqa серьезный hazil qilinmaydi-da. Og'izdan tishlab qo'ying. Qulog'ingizdan tishlab qo'yaymi deydi. Undan so'ng cho'ntag'imdan tishlang ko'koyi, cho'ntag'imdan. Chuq qilib tishlab oling dala. E bo'ldi, za video 20 minut bu yo'qoting bu gamni bilan 5 ga bir desadi. Voy bola. Mana u Ko'tingizni ko'raman. Kapaloq bilan. ko'tingiz Ну, qo'lim yeyibsiz lekin. Amingaski. Qo'ygan. Ko'tingiz O'zingiz bir amallaysizmi? Qo'lim gipsini payga o'zi bir amallasimi deydi. Iyilal bu. Unaqa nima deydi, fantastik pozalar qila olmayman. Fantastik pozalar qilaman deydi. Qanday? Voy, ko'ta ekansiz, unaqa deb yozib. Qaysi polis? Pozani bilmasangiz ko'ta ekansiz uni. Qaysi qildi bu? Sikamiz hozir. Bitta gap bilan aytamiz, so'ng to'xtab bo'ldi yozmang. Siz qanday tushyapsiz deyman. Ikkita qo'lim sindirib olganman Nigor. Aytmaganmidim? Ya bilmaysiz-ku siz qanday. Ikkita qo'limni sindirib olganman, Nigor Ikkita aytmaganman. qo'li Bilmaysiz. samakatdan sindirib olgan. Tushalmayapsiz ekan, qanday ko'tazyapsiz? Hozir qimirlata olmay turibman, bo'lmay ketyapti. Tasavvur qiling, 10 kundan beri. Yiqimlatama bo'lmay ketyapti 10 kundan beri. Masturbatsiya degan narsa bor. Masturba- 10 kundan beri ishoning. Dardini aytyapti bu menga. Biyni, so'kinma, men zo'r tiriyman. Dardini aytasan, ular, dardini aytasan. Dardini aytyapti ana menga. Qiynalib ketdim, masturbatsiya qilolmayapman deb. Mikrofonni o'chirib ol. Kechalar bu. Iltimos qo'yaman artib. Iltimos, artib olib, iltimos qilib artib qo'yishadi. Ja unchalik aniq emas, o'zim ham boshida endi qiynaldim. Hozir normal, o'zim eplab ketaman. Boshida qiynaldi, endi o'zi artyapti ekan. Yo'q. Dars aytib bo'ldi, Zaba, aytamiz. Dars aytyapmiz seni. Gapimdan qochib ketyapsiz. Yaxshi emas lekin. Xo'p, tamizga kirib ketib, chiqib ketamiz. Aytyapman, 10 kun bo'ldi. Kimligimizni aytmay qo'yamiz. Bag'ri ko'radi videoni. Bitta gap aytdim, jon sizga. Hop. Qachon naqd siz deb yozing endi. Chiqib ketamiz keyin sirasi. Aytmay qo'y. Bir umr qiynasin Nigor ekandim, naqd kimligimizni aytmay. Qo'lingizga qo'tag'im yozib. Bo'lsa baribir. Ayting, ayting. Yo'q. Nogiron naqd yozib. Nogiron naqd yozib. Qo'lingiz singan ekan. Anaqa. Ay, yo, bo'lmaydi. Mana shunaqa, mana bunaqa qila olmaysiz. Yo, nogiron naqd deb yozib. Nogiron naqd deb yozib. Nogiron yarimta. Ha, Ko'koy ham. Nogiron. Mani dardini aytib, man g'or qiynalib ketdim, ko'koy ham qiynalib ketdi. O'sha bunaqa endi sizga nogiron. Adashman, u kichkina cho'choq edinglar. Bo'ldi. Sikib yubordi meni, qiynalib ketdi, u qildi. Xullas, bolalar, bu to'g'risi bunchalik vahshiy so'zlar kutaman deb o'ylamagandik. Просто to'g'ridan to'g'ri. Kamera Kamera bo'lmaganda hozir pulni olardi mana shu. Kamera to'sib oldi. Uydan ko'rish mumkin-da. Xullas, jinni bo'ldim bori. Bilmadim, bolalar. O'zinglar bilasizlar, bizga похуй, короче. Nima bo'ldi? Nigora xafa, nega xafa bo'ladimi, yo'q? Bilmadim endi. Короче, bu video chiqquncha Nigora ham, men to'g'risi Andijonda bo'laman. Iya, nega chiqdi? Nega chiqardi? Ko'tagan qizil, qip qizil bir omg'or ekan. Bular. Endi qiyin. Bolalar, короче, videoga like bosinglar maksimum. Kommentariyada Keyingi qiz bola, keyingi qaysi strimer, youtuber, kontent, qaysi qiz bo'lsin, qaysi qizni nikohsida qaysi PUBGchi mashhurlarni bitiramiz endi. Italiyalik kommentariy yozinglar va yana bitta narsa, Nigora, mana shu videoni ko'rib turibsiz hozir. Oynai jahondan shuncha ko'tligimizni ko'rdingiz, bizni birlashib video olgandik. Lekin bu ko'tligimizni ko'rganingizda esa men Andijonda bo'laman, Shah esa o'zini joyida bo'ladi. Bemalol meni o'rnimga ham Shahni двойной tarsida bo'ladi. Xohlasangiz yigitlarga bitaring, xohlasangiz Hanzobratlarga bitaring, mana. Rozisiz meni o'rnimga bitarilishga? Mayli. Jigarim ikki kishini o'rniga bitarilib qo'yaveradi. Lekin xafa bo'lmang, bu hazil, xafa bo'lsa Hammasi hazil bo'ldi. video chiqib bo'ldi. Hozir bu videoni ko'ryapti, demak chiqib bo'ldi, bular nima qilish kerak, to'g'rimi? Bizda nima ayb? Мужики, videoga like bosinglar, kanalimizga поддержка qilib, obuna, подписка larni bosib qo'yinglar. Keyingi safar, xudo xohlasa, bundan ham qiziqroq kontentlar chiqarishga harakat qilamiz. Давай, atlet.